Qo'shni yigit asta yonimga yaqinlashib, jilmayib qaradi. Uning nigohida qandaydir iliqlik, qandaydir yashirin ehtiros bor edi. Men yuragimning tez ura boshlaganini his qildim. U sekin qo'lini cho'zib, sochlarimdan siladi. Shu ondayoq butun vujudim titrab ketdi. Go'yo orzularimda ko'p marta kutgan, ammo aytolmagan bir lahza yuz berganday edi. Uning barmoqlari yumshoq, issiq edi. Sochlarimni silarkan, ko'zlari mening ko'zlarimdan uzilmasdi. O'zimni qo'lga olishga harakat qildim, ammo yuragim ichkaridan portlab ketayotganday bo'lar, lablarim titrar, nafasim tezlashardi. Balki u ham bu holimni payqayotgandir. "Qo'rqma," dedi u past ovozda, qulog'im ostida shivirlab. "Men senga yomonlik qilmayman." Bu so'zlarimga yanada iliqlik kiritdi. O'zimni xuddi ishonchli bir qo'rg'onga tushganday sezdim. U qo'limdan ushlab, asta yoniga tortdi. Yuragim butunlay uning bag'riga singib ketganday bo'ldi. Uning nafaslari yuzimga urilar, yuragi urishi qulog'im ostida jaranglab eshitilardi. Shu lahzada men hamma narsani unutdim: qo'shnilar, odamlar, gap so'zlar. Faqat biz bor edik. U asta sochlarimdan yana bir bor silab, peshonamga lablarini tekkizdi. Shu mayin o'pich butun tanamni titratib yubordi. Men xuddi uzoq yillardan beri kutganimni, ammo hech kim bera olmagan mehrni topganday bo'ldim. Qo'shni yigit meni bag'riga yanada yaqinroq tortdi. Uning qo'llaridagi issiqlik vujudimga singib ketayotganini sezdim. Yuragim ichida qandaydir yangi bir olov alangalanayotganday edi. U sekin yuzimdan silab o'tdi, ko'zlarimga tikildi. Nigohlari ichimga qadar kirib borar, u yerda yashirin sirlarimni topayotganday edi. "Sen juda go'zalsan," dedi u mayin ovozda. So'zlari yuragimni eritar, xuddi muz ustiga quyilgan issiq suvday oqib tushar edi. Men unga qarab jilmaydim. Jilmayganim sari u ham yanada yaqinlashdi. Uning lablari asta lablarimga tegdi. Shu mayin teginish meni butkul o'zgartirib yubordi. Nafasim to'xtab qolganday, vaqt ham go'yo bir lahzaga to'xtab qolganday bo'ldi. Atrof jimjit, faqat yuraklarimizning urishi eshitilayotgandek tuyulardi. Men o'zimni ushlab turolmadim, qo'llarim uning yelkasidan quchoqlab oldi. U meni bag'riga mahkam tortdi. Shu payt ichimdagi barcha qo'rquv, uyat, tortinish yo'qoldi. Men endi uning qo'llarida edim. U qo'llari bilan belimdan silab, sochlarimni yuzimdan chetga surib qo'yar, yana va yana lablarimni o'pardi. Har bir o'pich, har bir teginish meni butunlay o'ziga rom qilardi. Men hech qachon bunday hislarni tatib ko'rmagan edim. U meni asta divanga o'tkazdi, yonimga cho'kdi. Qo'llarimiz bir-birini mahkam ushlab turar, hech qo'yib yubormaganday edi. "Men seni anchadan beri sevaman," dedi u shivirlab. "Har kuni seni ko'rib, ichimda alangalar yonadi. Lekin aytishga jur'atim yetmagan." Bu so'zlar yuragimni butkul eritdi. Men ham unga qarab, "Men ham," dedim sekin. "Men ham yuragimda sen uchun o't yoqqanman." Uning ko'zlari chaqnab ketdi. U meni bag'riga mahkam tortdi. Shu ondayoq bizni birlashtirgan tuyg'ular yanada kuchaydi. U qo'llari bilan yuzimdan, bo'ynimdan silab o'tdi. Har bir teginishi tanamni larzaga solardi. Uning nafaslari issiq edi, qulog'im ostida eshitilib turardi. Men ko'zlarimni yumdim. Har bir on, har bir daqiqa xuddi abadiyatga cho'zilgandek tuyulardi. Uning bag'rida men o'zimni eng baxtli, eng erkin ayoldek his qildim. Tun jimjit edi. Derazadan tushayotgan oy nuri yuzimizga tegib, go'yo bizning sirli muhabbatimizga guvoh bo'layotganday edi. Yigitning qo'llari sekin belimdan yuqoriga ko'tarilib, orqamdan mahkam quchib oldi. Uning quchog'ida men butunlay yo'qolib ketdim. "Meni tark etma," dedi u shivirlab. "Men sendan boshqa hech kimni istamayman." Men uning yuzini siladim, lablarimdan mayin jilmayish chiqdi. "Men ham," dedim sekin. "Endi meniki faqat sen." Shu so'zlardan keyin bizning qalblarimiz butunlay birlashdi. O'sha tunning sehrli iliqligi, o'sha mayin teginishlar, o'sha shirin so'zlar abadiy xotiramda muhrlanib qoldi. O'sha kecha yigit qo'llarini qo'ymadi. Men ham unga suyanib, yuragimni ochdim. U sochlarimni silarkan, lablari orasida ismimni sekin-sekin takrorlar edi. Go'yo ismimni aytganda yuragimni silayotganday tuyulardi. Biz uzoq jim qoldik. Faqat nafaslarimiz, yuraklarimizning urishi va ichimizdagi yashirin hislar ovoz chiqarar edi. Men uning yuziga qaradim, ko'zlari mehrga to'la, yuragi esa muhabbatga limmo-lim edi. Shu nigoh meni yanada eritdi. U qo'llarini yuzimga qo'ydi, barmoqlari orasidan issiqlik taralib, butun vujudimni qamrab oldi. Men ko'zlarimni yumdim, lablarim sekin titrardi. Shu ondayoq u yana lablarimni o'pdi. Bu o'pich avvalgilardan ham chuqurroq, avvalgilardan ham ehtirosliroq edi. Men butunlay o'zimni yo'qotdim. Meni endi faqat u tutib turganday edi. U qo'llari bilan belimni mahkam quchib, meni yoniga tortdi. Men uning ko'kragiga suyanib, yurak urishini eshitdim. Shu kuchli urishlar go'yo mening yuragim bilan birgalikda urayotganday edi. "Sen men uchun hamma narsadan muhim", dedi u sekin. "Hatto dunyo tursa ham, men sendan ayrilishni istamayman." Bu so'zlarni eshitib, ko'zlarimga yosh keldi. Men unga qaradim, yuzini qo'llarim bilan siladim. "Men ham seni sevaman", dedim. "Sen mening taqdirimsan." Yigit jilmaydi. Uning jilmayishi hamma tashvishlarni unuttirar, butun olamni yoritar edi. U qo'llarimni o'z lablariga olib, asta o'pdi. Men titrab ketdim, ammo bu titroq qo'rquvdan emas, balki cheksiz muhabbatdan edi. Tun cho'zilib borar, oy nuri esa bizni kuzatar edi. Biz o'zimizni unutib, faqat bir-birimizni his qilardik. U meni yoniga bosib, sochlarimni yuzimdan surib, qulog'imga mayin shivirlagan so'zlari bilan qalbimni yana ham eritar edi. "Seni kutganimga arziydi", dedi u, "har kuni derazangdan sening soyangni kuzatib, qalbimni ovutardim. Bugun esa sen mening yonimda." Men jilmaydim. Uning bu so'zlari yuragimga o'qday otib, ichimni shirin og'riqqa to'ldirdi. Biz shu tarzda bir-birimizni bag'rimizga bosib uzoq vaqt o'tirdik. Har bir lahza yangi hislar, yangi quvonch olib kelardi. Vaqt qanday o'tib ketayotganini bilmay qoldik. Tun tongga ulanayotganini ham sezmadik. Derazadan kirayotgan tongi shabada yuzimizni siladi. Men asta ko'zlarimni ochdim, uning quchog'ida yotardim. Yigit ham ko'zlarini ochib, jilmayib qaradi. Shu lahza men hayotimning eng go'zal tongini qarshilayotganimni bildim. "Endi hech qachon yolg'iz qolmaysan", dedi u qat'iy ohangda. "Men yoningdaman." Men uning qo'llarini ushlab, lablarimni tekkizdim. "Sen bo'lsang, men dunyodan qo'rqmayman", dedim. Shu tongdan bizning muhabbatimiz yanada mustahkam bo'lib bordi. Har kuni birga ko'rishish, birga yurish, birga o'tirish odatga aylandi. Yashirincha uchrashsak ham, biz uchun dunyodagi eng katta baxt edi. Bizning hislarimiz har safar chuqurlashib, ehtiroslarimiz yanada kuchayib bordi. Kunlar o'tib borar, bizning hislarimiz tobora chuqurlashardi. Qo'shni yigit har kuni imkon topib, meni ko'rishga shoshardi. U kelganda yuragim gupirib urar, qo'llarim muzlab ketar, ammo ko'zlarim quvonchdan porlab ketardi. Bizning uchrashuvlarimiz yashirin edi, lekin yuraklarda hech qanday yashirinlik yo'q edi. Biz bir-birimizga butkul oshiq edik. Bir kuni kechqurun u yana hovliga chiqib keldi. Oy nuri ostida uning qaddi balandroq, ko'zlari esa yanada chuqurroq ko'rinar edi. Men uni ko'rib jilmaydim, u ham jilmaydi. So'ng u yonimga yaqinlashib, qo'limdan ushladi. "Sen mening baxtimsan", dedi u past ovozda. "Men seni bir zum ham o'ylamasdan turolmayman." Men ham qo'llarini mahkam ushlab jilmaydim. "Men ham seni o'ylayman. Har bir lahza sen bilan yashagim keladi." Shu so'zlardan keyin u meni bag'riga tortdi. Sochlarimni yuzimdan surib, peshonamga mayin lablarini tekkizdi. Uning bu o'pichi butun tanamni larzaga soldi. Biz uzoq jim qoldik, faqat nafaslarimiz eshitilib turardi. Tun jim edi. Qorong'ulik bizni yashirayotganday, oy esa guvoh bo'lib turardi. U qo'llari bilan yuzimni silab, ko'zlarimga qaradi. Ko'zlaridan mehr oqib turardi, men esa bu mehrda erib borardim. "Bilasanmi", dedi u sekin. "Men seni ilk ko'rganimdan boshlab yuragimda qandaydir olov paydo bo'lgan edi. Sen kulganingda dunyo menga yanada go'zal ko'rinardi." Men jilmaydim. Uning so'zlari qalbimni eritar, yuragimni to'ldirar edi. Men ham seni ilk bor ko'rganimda yuragim titrab ketgan edi, dedim sekin. Balki bu muhabbat edi, balki taqdir. Biz yana bir-birimizni quchoqlab turdik. Vaqt o'tar, lekin bizning tuyg'ularimiz to'xtamasdi. Har bir uchrashuvimiz yangi hayot, yangi kuch bag'ishlardi. Bir kuni u meni qo'limdan ushlab hovlining chekkasidagi supaga olib bordi. Supa ustida oy nuri oqib turar, atrof jimjit edi. Biz yonma-yon o'tirdik. U qo'limni silab yuzimga qaradi. Men seni hech kimdan qizganmay turolmayman, dedi u. Har safar seni boshqalarga qarab jilmayganingni ko'rsam, yuragim og'riydi. Men uning yuzini siladim. Meni qizganma. Yuragim faqat seniki. Men hech kimni ko'rmayman, hech kimni his qilmayman. Faqat sen bor. U jilmayib meni mahkam quchoqladi. Shu quchoqda men butunlay eridim. Uning qo'llari issiq edi, yuragi esa juda yaqin edi. Bizning muhabbatimiz kundan kunga kuchayib borardi. Kunduzlari biz odatdagiday yashar edik, odamlar oldida hech narsani bildirmasdik. Ammo tunlari oy nuri ostida bizning qalblarimiz uchrashar edi. Har bir tun yangi sir, yangi mehr, yangi ehtiros olib kelardi. U sochlarimni silab, lablarimni o'par, men esa uning quchog'ida erib ketardim. Bizning muhabbatimiz go'yo taqiqlangan, ammo juda shirin edi. Biz bir-birimizsiz yashay olmasdik. Har safar tong otganda men uning qo'llaridan uzilib ketishni istamasdim. U ham meni qo'yib yubormas, lablarimni yana va yana o'par edi. Lekin tong baribir kelar, biz majbur bo'lar edik ajralishga. Ammo bilardik, kechasi yana uchrashamiz. Shu tarzda kunlar, haftalar o'tdi. Bizning muhabbatimiz erta-birin ko'tarilgan quyosh kabi tobora yorqinlashib bordi. Hech bir gap so'z, hech bir to'siq bizni ajrata olmasdi. Chunki yuraklarimiz birlashib bo'lgandi.